Zakir Kerim'in şiirini endi koyulup çıkardı hazır. Endi yangi şairlerimizin biri. Hovlimiz to'rida, qalbim to'rida. Bir bora ko'rmasam sog'inch zo'rida. Qadri bilinganda ko'nglim g'orida. Otamni hech kim emas ko'zim. Tangrining oldida aytar rost so'zim. Hech kimsa bosolmas bergan mehrini. Beshigi tebratgan dunyo sehrini. Ofatu baloga tutgan ko'ksini onamni hech kimga tenglamas ko'zim. Tangrining oldida aytar rost so'zim. Darvozasi ochiq sahar shomida. Yıllar o'tarkan boylik domida ularni asraylik toki borida ularni hech kimga tenglamas ko'zim Tangrining oldida aytar rost so'zim. Hattoki ko'zlaringa surtgin poki toyini. Hattoki ko'zlaringa surtgin hoki poyini. Doim atalarımız baxtımıza sağ olsun. Kelin ve kovalarımızga qo'sh otalik, qo'sh onalik muborak bo'lgan bo'lsin. İloyim yana bir bor to'ylar muborak ko'ngilni ko'taramiz. Bitta chiroyli qarsak bo'lib qo'ysa. Xo'p, rahmat hammangizlarga. Hayajonda sarda. Salomat bo'lingiz. Sog' bo'ling. Zakir akamizga bitta chiroyli qarsak ishora qo'yilaringiz mehmonlarimiz. O'tkir qalam sohibi. Chiroyli bir she'rlarni guvohi bo'lganmiz. Salomat bo'ling. Ijodingizni ijod tilab qolamiz.